ket sifatsiz benzindan klapanlari shaqillab ketyapti o'zi aslida ko'p muammolari shu tufayli chiqayotgan Bu 3 litrli MPI turbina yangi avlod dvigateli oltinchi avlod hozirgi zamon talabiga to'liq javob beradigan dvigatel lekin o'zbekistondagi benzin talabiga javob bera olmaydi. berolmaydi ham ko'p negativ videolar ko'ryapman imini shu avtomobil haqida bu avtomobil yangi avlod dvigateli bo'lib turib talablar normasiga javob bermaydigan benzin quysak juda ham ko'p muammolar kelib chiqaveradi aslida o'zi muammo mashinaning o'zida bo'lmayapti muammo sifatsiz benzin quyilgani hisobiga juda judayam ko'p bo'ldi o'zinglar ham hozir klapanlarni shaqallab ketganini eshitdinglar qaranglar запчастar bilan bitta tanishtiramiz dakota qo'yilgan bir умный sport farsunkamiz италянский reduktorimiz rail qo'yilgan ot kuchi kattaga moslashtirilgan termotrubkalar bilan полностью montaj qilingan fagumit original shlankalar filtrimiz ham bor har doimgidek events o'ttiz ikkiga to'rt mного функциonальный bлок управления qaranglar zapaskasi judayam kichkina ya'ni dakaтка bo'lib tog'larni chuqurligini ham ko'ryapsizlar judayam past любой tabletka balon qo'yadigan bo'lsanglar o'zini zavodskoy kovrigi ko'tarilib qoladi va sizlarga diskomfort tug'diradi endi yo'li bor oltmish besh litrli silindroviy balon ancha ichkariga kirib ketadi kattagina bagajda joy qoladi va bemalol bozor o'char bormi mayda chuydaklar bormi hamma narsalar joylashadi videoni kimga jo'natishni o'zinglar bilasizlar mehnatimizni qadrlab bitta layk bosib qo'yasizlar xizmatlar bo'yicha bemalol murojaat qilaverasizlar